Alaykum, qadrli do'kon obunachilari. Bizga yangi turdagi bunaqa вышивка larimiz keldi. Вышивка larimiz HB matosini ustiga qilingan. Yumshoq mato. Gullari mana bunaqa chiroyli dizaynda, har xil gullari bor. Дагестанский стиль gullar. Buni ko'rishinglar mumkin. Bu ivory rangi va tepadagi oq rang bor. Xohlaganlar uchun. Qora rangini ko'rishingiz mumkin. Qora rangi ham juda ham chiroyli. Sifati ham zo'r. Mana bunisi oq rangi. Bu ivory, mana oq rangi, farqlab olishinglar uchun. Mana bunisi коричневый rangi bo'ladi. Коричневый si ham juda ham chiroyli. Ivory, коричневый, qora, oq ranglari mavjud. Matoyimizni ustun taraflari вышивка si so'tilib ketmaydi yoki ichi ko'rinmaydi matolarimizda. Oqlarda sal bilinishi mumkin, lekin qora to'q ranglarda umuman ichi ko'rinmaydi. Sifati yumshoq mato.